magistratura uchun avstraliya yaxshimi yoki amerika endi bu narsani aytadigan bo'lsa, amerikada yashab kelgan o'sha work and travel bilan olaylik yoki umuman o'zi boshqa vizalar bilan amerikada ham ishlab ham yashab kelganlar avstraliyaga borganlardan keyin avstraliya anchagina yaxshi ekan chem amerika deyilyapti Men ko'pchilikka tavsiya beraman agar uzoq muddat qolish bo'ladigan bo'lsa bu avstraliya bu kanada agar sizda qisqa muddat ya'ni men borishim kerak o'qishim kerak qaytishim kerak deydigan bo'lsangiz yoki bir yil uzoq ya'ni unaqa ko'p qolmayman man ikki yil yetti yil magistratura deyaptilar bular yoki bakalavr deylilar bitta o'g'llan aniq qaytib kelaman boshqa boshqa deyiladimi unda amerika bo'lishi mumkin nimaga amerikada studentlarga yaratilgan sharoitlar juda katta ya'ni student lifeni mazza qilib his qilib o'qiydi ham yashaydi shunaqa universitetlar bor mana oldingi naqa videolarimizda ham aytganmiz olti yuz gektarda joylashgan universitetlar bor bitta shaharchadek shaharchadan katta bo'lgan universitetlar bor territoriyasi bu hammasi amerikada lekin avstraliyada unaqa katta katta -dok universitetlar yo'q chunki joy kichkina bor ular faqat shahar tashqarisida shuning uchun student lifeni his qilib o'qiyman deydiganlarga amerika yo manga long term maqsadim bor mani ya'ni ham u yerda o'qiy o'qish tugatgandan keyin u yerda ishlay u yerda qoliy deydigan bo'lsa ya'ni официальный qoli deydigan bo'lsa eng yaxshi yo'li avstraliya yoki kanada va bu amerikadan yaxshiligini o'sha yana qaytaraman amerikada bo'lib kelgan yashab kelgan talabalar avstraliyaga borganda bu narsani aytishgan va shunaqa holat bo'lgan yana qiziq joyi amerikada bo'lganlar keyin avstraliyaga borganlarda avstraliya yaxshi emas ekan avstraliya emas baribir amerikaga ketaman degan holat bo'lgan amerikaga avstraliyadan turib viza olganlar u yoqqa borgandan keyin oradan vaqt o'tib turib odam xato qilayotganini o'sha payt xato qilayotganini o'zi bilmas ekan lekin hozirgi amerikadan anchagina yaxshi ekan avstraliya deyilgan shuning uchun avstraliya amerikani hozirgi paytda ancha muncha o'tib ketib qolgan avstraliya ham kanada ham